xayrli oqshom yaxshilar bir statistikaga duch keldim o'tgan yilning dekabr oyida yurtimizning 20 ta hududida 4000 ming nafardan ortiq pedagoglarning malakasi tekshirilganda natijalar unchalik quvonarli bo'lmagan ekan o'tgan yilning dekabr oyida yigirmata tuman va shaharlarda faoliyat olib borayotgan to'rt ming bir yuz yigirma uch nafar pedagoglarning malakasi tekshirildi ulardan yetti yuz o'ttiz besh nafari ijobiy uch ming uch yuz sakson sakkiz nafari ya'ni sakson ikki foizi salbiy natijani ko'rsatgan barcha kuch va imkoniyatlar yoshlarimizning yorug' kelajagi ularning sifatli ta'lim olib hayotda munosib o'rin egallashlari uchun safarbar etilayotgan hozirgi pallada islohotlar shiddatiga mos malakali o'qituvchilarning kamligi xavotirli albatta chunki o'qituvchining o'zi bilimli yetuk pedagog bo'lsa u ta'lim tarbiya berayotgan o'quvchi ham bugungi kun talablariga javob beradigan kadr bo'lib shakllanadi tarozining bir pallasiga yoshlarimizning kelajagini qo'yadigan bo'lsak va ikkinchi pallasiga bugungi kundagi ta'lim sifati ya'ni ta'lim jarayonlarida pedagoglarning malakasini qo'yadigan bo'lsak natijalar bizni ko'p ham quvontirmaydi mening yurtim telekanalida gapiring tok shousining bugungi soni aynan mana shu mavzuga bag'ishlanadi albatta o'z o'zidan tabiiy yaxshi bilim kim tomonidan berilishi mumkin kelajak avlodga o'zi shu yaxshi bilimga ega bo'lgan mutaxassis tomonidan berilishi mumkin keling avval pedagoglarimizning mana shu holatga tushib qolish omillarini bir muhokama qilaylik nima sabab bo'lib bugun pedagoglarimiz shunaqa natija ko'rsatishyapti o'qituvchilarimizning bilim darajasi qoniqarli emas bu yerda qo'shimcha qilmoqchi edim ana shu yigirmata tuman shahar tanlab olingan bu to'g'ri lekin bu yerda bitta narsani inobatga olishimiz kerak yigirmata tuman shahar qaysiki o'sha yigirmata maktab ta'lim sifati past bo'lgan maktablar tanlab olinganligi va bu bu imtihonda ishtirok etgan o'qituvchilarimiz mutaxassis ya'niki o'rta maxsusni tamomlagan o'qituvchilar ekanligini ham inobatga olishimiz kerak va yana bitta narsani inobatga olishimiz kerakki bu beshinchi yettinchi dekabrda bo'lib o'tgan o'tgan yili bo'lib o'tgan imtihon jarayonlari bu aprobatsiya sinovi ekanligi va bilamizki har qanday insonga uning hayotiga ta'sir qilmaydigan qandaydir imtihonlar bo'ladigan bo'lsa ular o'zini erkin tutishligi va bu menga nima beradi degan savolni o'rtaga tashlashligi uchun ham bu yerda o'qituvchilarimiz qandaydir deylik yaxshi natija ko'rsatmagan bo'lishi ham mumkin va yani bu o'sha payt vazirlikda maqsadi ham bo'lmagan ya'niki abrobatsiya jarayonlari o'zini qonun qoidalari bor bu bo'lishi mumkin test sinovlarini aprobatsiyadan o'tkazish bo'lishi mumkin test formatini aprobatsiyadan o'tkazish bo'lishi mumkin test portali test platformasini aprobatsiyadan o'tkazish kabi maqsadlarda deylik qo'llaniladi bu aprobatsiya natijalarini o'qituvchilarni haqiqiy real holati deyishdan man uzoqroq bo'lar edim chunki bu jarayonlarni maqsadi boshqa edi ya'ni o'qituvchilarni sinash emas instrumentni sinash men ham shuni tarafdoriman ilohim yolg'on bo'lsin shu gap <laughs> haqiqiy baholash mezoni bunaqa bo'lmasligini juda ham xohlayman lekin pedagoglar malakasi bu baribir muhim pedagoglar malakasini oshirish yoki ularni aniqlash bu kelajakda farzandlarimizni kim bo'lib yetishishi ular qanday ta'lim olishiga borib taqaladigan vazifa ya'ni bu mamlakat kelajagi nafaqat yoshlarni mamlakat kelajagini belgilaydigan muhim yo'nalish hisoblanadi yaxshi bilim kim tomonidan berilishi mumkin kelajak avlodga o'zi shu yaxshi bilimga ega bo'lgan mutaxassis tomonidan berilishi mumkin keling avval pedagoglarimizning mana shu holatga tushib qolish omillarini bir muhokama qilaylik nima sabab bo'lib bugun pedagoglarimiz shunaqa natija ko'rsatishyapti o'qituvchilarimizning bilim darajasi qoniqarli emas albatta judayam o'rinli savol berdingiz o'qituvchilarimizni bundan bir necha oldingi ahvolini eslaylikda biz o'qituvchilarga qanday munosabatda edik o'zi o'qituvchilar nima ishlarni amalga oshirishga majbur edi degan esingizda de bo'lsa o'qituvchilar paxta dalasidan bu yoqqa kelmasdi sentyabr oyi boshlangandan boshlab bahor oylarida tozalar ishlariga jalb qilinardi yoz oylarida u o'sha o'zi ta'tilda bo'lishiga qaramasdan yana boshqa ishlarga jalb qilinardi biz o'qituvchilardan ular ta'lim berishidan ko'ra ko'proq boshqa tashkiliy ishlarni so'rash ortiqcha hujjatbozlik ishlari ya'ni o'qituvchi o'zini ustida ishlashga imkon bo'lmadi bir necha yillar davomida va mana bu bugungi kunda o'quvchilarimizi natijasida ham o'qituvchilarning bevosita o'zlarining natijalarida ham o'zini aks sadosini topmoqda bugungi kun kelib mana endi so'nggi yillarda o'qituvchilarni o'sha har qanday majburiy mehnatning har qanday turidan ozod qilinganligi ularni o'zini ustida ishlashga imkoniyat yaratilganligi va ıı, yana aytishimiz kerakki ularni ga majburiy bo'lgan hujjatlarni to'ldirish majburiy bo'lgan hujjatlarni bir necha barobar qisqartirishini evaziga uh, asta sekinlik bilan uh, ularni natijasi ijobiy tomonga o'zgarib bormoqda ну no, hali qiladigan ishlarimiz ko'p ana shuning uchun ham biz uh, bundan buyon o'qituvchilarni malaka e berish toifasini yangi uh, tartibda baholashni rejalashtirganmiz hozir uh, qiladigan ishlarimiz ko'p deyapsiz lekin mening hozir xayolimga bir gap keldi o'qituvchilarimiz qilmasligi kerak bo'lgan ishlarimiz ham ko'pga o'xshayapti ok şey hali nazarimda albatta ko'proq adabiyotlar mutolaa qilishga e, o'zlariga ko'proq vaqt ajratishga yana nimalar to'sqinlik qilyapti bugungi kunda endi birinchi navbatda hozir e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa mana bu, bu haqda prezidentimiz ham o'zlarini ma'ruzalarida aytib o'tgandilar o'quvchilarni o'rni masalasi ya'ni bir sinfda nechta o'quvchi o'tirganligi masalasi bir million ikki yuz ming o'quvchi o'rni yetishmayotganligi sinfda qancha o'quvchi ko'p bo'ladigan bo'lsa ular bilan shuncha ko'p vaqt ishlashni talab qiladi darsni vaqti cheklanganligi va albatta o'qituvchi ikki semen ishlashga majbur bo'layotgani ham uni o'zini ustida ortiqcha vaqtga sarflashga imkonini bermayapti buning uchun mana alohida dasturlar tasdiqlandi har yilgi o'sha qancha maktab qurilishi qanchasi rekonstruksiya qilinishi alohida belgilangan o'quvchi o'rni bosqichma bosqich ko'paytirib borilishi va buni oqibatida o'qituvchiga o'zini ishlash uchun yana qo'shimcha vaqtlar o'quvchilar uchun esa darsdan tashqari to'garaklarga qatnashish imkoniyatlari yaratiladi umuman olganda o'qituvchi kim o'qituvchi bu jamiyatning yuragi o'qituvchingiz yomon bo'lsa istalgan kasb egasi yaxshi bo'la olmaydi demak hamma narsa o'qituvchidan boshlanadi o'qituvchi o'z ustida ishlashi uchun esa nafaqat vaqt balki uning uchun istak ham xohish ham kerak kelajakda uh, ularga yanada e, motivatsiya bo'lishi uchun hozirda mana vazirlik tomonidan kasbiy rivojlanish bo'yicha juda katta ishlar olib borilyapti ya'ni mana hozirda treninglar tashkil etilyapti vazirlik tomonidan uning uchun xalqaro mutaxassislar tashkil taklif etilyapti o'ylaymanki bora bora bizning o'qituvchilarimiz ham hozirgiday kelajakda yangi g'oya insonlarni tarbiyalashga ham yetishshadi umuman olganda bizni ham shunday o'qitishgan kirishadi hamma ma'lumotni berishga harakat qiladi o'qituvchi aslida ma'lumot cheksiz uni bitta darsda berib bo'lmaydi o'quvchi shu ma'lumotlarni o'zi izlab topishga o'zi intilishga o'sha yangi g'oyaga o'zi yetib borishga o'zi harakat qilishi kerak dars mana shunday qurilsagina biz yangi g'oya yaratuvchi insonga erisha olamiz va buning uchun esa o'qituvchiga kasbiy rivojlanish shart va buni ustida hozirda juda katta dasturlar ishlab chiqilgan buni ustida ish olib borilyapti va o'zi ta'lim sifati nimaga bog'liq degan savolga to'xtaladigan bo'lsak tadqiqotlarga ko'ra ta'lim sifati katta uchta omilga bog'liq hisoblanadi bu davlat ta'lim standarti va ular asosida ishlab chiqilgan o'quv adabiyotlari ikkinchisi o'qitish metodikasi va uchinchisi ta'lim natijalarini baholashga bog'liq bo'ladi bugungi kunda ta'lim tashkilotlari ta'lim vazirliklari mana shu uchala deylik omillar ustida parallel tizimli islohotlar amalga oshirilmoqdaki ulardan bittasi namunasi sifatida aytishimiz mumkin bugungi kunda o'qituvchilarga malaka toifasini berishning yangi tizimini bunga misol qilib aytishimiz mumkin bo'ladi bundan tashqari o'qituvchilarimiz hozir birdaniga mana shu uch yil ichida yo besh yili ichida shunday bilimlari past bo'lib qolmaganku bir kunda bo'lgan narsa emas bu aniq o'shani endi hozir orqaga qarasak o'zi o'qituvchilarimizni o'qituvchi diplomini kim beryapti ya'ni o'sha pedagogika yo'nalishidagi oi oliy yurt, uh, o'quv oli yurtlarida ham qanchalik bitiruv imtihonlari to'g'ri o'tyapti qanchalik bo'lajak o'qituvchilarimiz o'sha uh, kerakli mezonlarga uh, stand, ta'lim standartlariga va kasbiy standartlarga mos keladi degan savolham tug'ilyapti ya'ni bu hozir bitta faqat uh, bitta vazirlikning uh, javobgarligi emas bu butun tizimni ya'na bundan ham kengroq qarasak o'zi o'qituvchimiz kim deganda 78% o'qituvchimiz ayol kishi madaniyatimizda mentalitetimizda shunday narsa bo'lki, ayol kishi hamma joyda ham oilada işte, ham ishda ya'ni ko'p narsaga javobgar bolalarni tarbiyasiga ham bunga <coughs> albatta o'zini iqtisodiy demografik madaniy faktorlar bor bunga ta'sir ko'rsatayotgan shuningdek o'qituvchilarimiz uh, ya'ni ayol o'qituvchilarimizni uçu vaqt bormikan o'z ustidan ishlashga degan savol ham tug'iladidi agar shunday ko'p javobgarliklar bo'ynilariga qo'yilsa shuni ham hisobga olish kerak turkiya tajribasini man shaxsan kuzatganimda bir narsaga guvoh bo'lganman boshlang'ich sinf o'qituvchilari aynan 90% dan oshiq adashmasam erkaklar bu yerda ya'ni birinchi muallim deyishadi birinchi muallim oliy o'quv yurtini pedagogika yo'nalishida tamomlagandan keyin vazirlik jo'natgan joyga borib qaysidir qishloqqadir mahallagadir ovulgadir o'sha yerda boshlang'ich sinf o'qituvchiligini amalga siradi oshiradi unga mahalladan bitta uy beriladi u yashaydi yo kimnidir uyida yashaydi ijarada mana shunaqa qilib ta'lim tizimi shunaqa shakllantirilgan ko'pchilik <laughs> tasavvurida ta'lim sifati shunday narsaki Zi, axtırdı, zi, lir, bir tasavvur qiladigan bo'lsak jo'mrakdan hog'ozga suv oqib turibdi biz uni bo'g'ib qo'yganmiz sal ochsa yaxshi bo'lib ketadigandek unday emas rashidjon juda to'g'ri ta'kidladilar u bir necha omillardan nec tashkil topadida mana aytib o'tdilar davlat ta'lim standartlari va u asosidagi o'quv dastur reja va undan so'ng darsliklar undan keyingi ikkinchi bosqich bu albatta o'qituvchilar ularning malakasi bilimi saviyasi mana biz bugungi asosiy mavzuyimiz ana shu yerda undan tashqari boshqa ta'sir qiluvchi natijalar ham bor mana o'quvchilarni bilimini baholash bu borada ham ishlar olinyapti bu, bu borada ham alohida yana gaplashishimiz mumkin va albattaki jamiyatning munosabati ota onalarning ta'limga bo'lgan munosabati o'quvhiarng moddiy texnik baza infrastrukturaning shakllanganligi ham albatta qanchadir miqdorda hammasi ta'lim sifatiga ta'sir qiladi bularni ichida shubhasiz eng muhimi baribir ustozlarimiz endi biz ustozlarimizni bilimi qanday ekan degan baholashni masalasiga ko'tarildi biz birinchi navbatda haqiqatda o'zini ustida ishlayotgan o'quvchilarga sifatli ta'lim berayotgan o'zini bilimini to'xtovsiz oshirib borayotgan o'qituvchilarni va malakasini oshirayotgan o'qituvchilarni birinchi navbatda oyligini oshirish masalasi qo'yilgan va bu malaka toifa testlarini o'tkazilishi ana shuni e, bajarishga imkon beradigan instrumentlardan biri ya'ni mana o'tgan yili shu yigirma oltinchi mayda prezidentimizni yetmish to'qqizinci sonli farmonlari chiqqanedi unga ko'ra yangi tartib joriy etilishi belgilangan va biz vazirlar mahkamasining tegishli qaroriga o'zgarishlar kiritib bunday bo'lmagan avval endi birinchi marta tarmoq vazirligini o'zi o'zini o'qituvchilarini o'zi baholash joriy qilindi sababi o'qituvchilarning sifati bizga kerak ya'ni bizdan ta'lim sifati talab qilinyaptimi hech qaysi o'quvchining bilimini darajasi o'zining o'qituvchini darajasidan yuqori bo'lib ketaolmaydi ya'ni biz birinchi navbatda o'qituvchilarni sifatini yaxshilashimiz kerak ekan shunday amaliyot joriy qilmoqchimizki endi o'qituvchilar ikki bosqichda baholanadi ya'ni birinchi bosqichda ular o'zini mutaxassislik fanidan va kasbiy standartlaridan qirqta savolga javob berishadi ikkinchi bosqichda esa o'nta pedagogik mahorat bo'yicha topshiriqlarga javob berishlari kerak bo'ladi bunda birinchi bosqich ham ikkinchi bosqich ham real vaqt rejimida kompyuterda onlayn tarzda o'tkaziladi va mana turli gap so'zlar yuribdi oldin turli gap so'zlar bo'lgan buni shaffoflik tizimida mana hozir baholashni shaffofligi haqida shunga keldsoik hozir endi <laughs> bu yerdachi bilasizmi pirovardda nima turibdi bu e, attestatsion bosqichlarni yakunida turgan narsa bu ming dollar oylik xohlaymizmi e, yo'qmi bu ming dollar oylik nima degani bu manfaat manfaat bor joyda qandaydir uni aylanma yo'llar orqali unga erishish choralari izlash boshlanadi korrupsion holatlar tanish bilish qidirish qandaydir shaffof e, bo'lmagan yo'nalishlar orqali erishish harakati ko'riladi bugun aynan attestatsiyalar o'tkazish tanlov o'tkazish tizimi qanchalik korrupsion holatlardan xoli bu borada qanaqadir elektron platforma bormi inson omilisiz qay darajada amalga oshirilyapti bu manfaat bo'lgan joyda albatta uni aylanib o'tishga harakatlar ham bo'ladi tajribalar o'rganildi xorijiy tajribalar o'rganildi bunga qanday qarshi kurashish mumkinligi o'rganildi va natijada bir necha ishlar amalga oshirildi bu birinchisi maxsus test dasturi ishlab chiqildi uzinfokom tomonidan yaratilgan ushbu dasturga tashqi tomondan ta'sir qilinish choralari ko'rildi bu dasturda test o'tkazish uchun biz respublikani barcha hududiy mar, hududdagi markazlarida bir ming to'qqiz yuzta kompyuterdan tashkil topgan katta o'sha uh, test o'tkazish joylari tashkil qilindi maxsus va har bir o'qituvchi mana testni aylanib o'tishni bir necha usullari bor oldin o'sha oliy ta'limda foydalanilgan biz hammamiz biladigan bunker usuli parovoz usuli parashut usuli para deyiladi hammasi qo'sh tirnochida esingizda bo'lsa ana shu usullarni har biriga qanday qarshi turish mumkinligi tahlil qilindi birinchisi o'rniga o'rin odam kirgizish masalasi face id tizimi orqali hal qildik ya'ni bundan buyon o'qituvchi o'zini hujjatida o'sha shaxsiy identifikatsion raqamini testga kirgizadi test kirgizgan zahoti veb kamera ishga tushadi va bu o'qituvchini davlat personallashtirish markazidagi ya'ni pasportidagi yoki id kartasidagi rasm bilan solishtiradi kuzatuvchi qanday yechim topdi bu baribir imtihon bo'layotgan joyda kuzatuvchilar aylanib yurganda test paytlarida ular tomonidan ham qandaydir qo'llab quvvatlash odatlari bo'lgan imtihon topshirayotganlarni hozir biz kuzatuvchilarni shunday tanlab olamizki ya'ni joyga bog'liq bo'lmagan va bu jarayonlarni barchasi onlayn tarzda uzatib boriladi kamera yoziladi turli fanlar turli kunlarda bo'ladi misol <mysalo> uchun informatika bo'ladigan kuni informatikani mutaxassislari u yerda kuzatuvchilik qilmaydi bu kompyuter agar deylik tashqi kuchlar tomonidan uzib boshqaga ulanmoqchi bo'ladigan bo'lsa uni unitetdan olib tashqarida ishlanmoqchi bo'lsa hech qaysi bir dastur o'rnatib bo'linmaydi va kompyuter uzilgan zahoti ishlamay qoladi ulangan kompyuter ham qaytib yoqilmaydigan bo'lib o'sha uh, tuzatilgan va alohida uni boshqatdan kirib biz mutaxassislarimiz yoqishimiz mumkin hozir lavha bor birgalikda tomosha qilamiz oldinlari attestatsiyaga kiradigan o'qituvchilar birinchi navbatda yigirma ballik sistema asosida maktab ma'muriyati tomonidan baholangan tanish bilishchilik ham aynan mana shu bosqichda ko'paygandi masalan avvalgi yillarda toshkent shahrining olmazor tumanidagi maktab o'qituvchilarining ma'lumotnomalarida eng yuqori o'n to'qqiz yoki yigirma ball yozilgan bo'lsa ikkinchi bosqichda ya'ni testlarda aynan mana shu pedagoglarning natijalari ellik besh foizdan ham kam bo'lgan bu esa respublikadagi eng yomon natijalardan biri deya qayd etilgandi o'shanda ushbu bu holatlarni oldini olish maqsadida birinchi bosqichda o'qituvchining mutaxassisligi va kasbiy standarti bo'yicha qirqta savol beriladi ikkinchi bosqichda o'sha kompyuter dasturi orqali pedagog mahoratini aniqlashga qaratilgan o'nta savol topshiriq beriladi har ikkala bosqich savollaridan o'qituvchilar umumiy hisobda yuz ball to'plashlari mumkin sakson va undan yuqori natijani qayd etgan pedagoglarga oliy toifa yetmish va undan yuqori ball to'plagan o'qituvchilarga birinchi toifa oltmish va undan yuqori ballni qo'lga kiritganlarga ikkinchi malaka toifasi beriladi ilgari o'sha sertifikatlar blankalarda berilganda sertifikat blankalarini yo'qotib qo'yish holatlari bo'lganda <laughs> ya yoki yaroqsiz holga <laughs> kelib qolganda uni tiklab berish dublikatini olish ham ko'p sarsonchiliklarga olib kelinardi buni oldini olish maqsadida shu elektron raqamli sertifikatlar joriy qilingan o'qituvchilarga qr kod qo'yilgan elektron sertifikatlar yuboriladi u sertifikatlarning amal qilish muddati besh yil bo'ladi bugungi kunda pedagoglar uchun malaka toifasini berish uch usulda amalga oshiriladi birinchisi bu imtiyozli tarzda toifa olish bo'lib u asosan o'quvchilar xalqaro yoki mahalliy olimpiadalarda o'rin olgan yoki o'zlari davlat mukofoti hamda birorta unvonni qo'lga kiritgan o'qituvchilar uchun amal qiladi ular attestatsiya sinovlaridan o'tishlari shart emas va malaka toifasi to'g'ridan to'g'ri beriladi ikkinchisi bu majburiy bo'lib har besh yilda bir marta pedagog kadrlar attestatsiyaga jalb qilinadi uchinchisi esa navbatdan tashqari bo'lib malaka toifasini olish istagida bo'lgan o'qituvchilar besh yil kutmasdan ham bir yilda ikki marta tashkil etiladigan attestatsiya jarayonlarida ishtirok etishlari mumkin har qanday islohot jamiyat tomonidan jamoatchilik tomonidan albatta musbat va manfiy pozitiv va negativ qabul qilinadi talqin qilinadi bu tabiiy jarayon endi men ijtimoiy tarmoqlarda bir necha bor shunaqa fikrlarga ko'zim tushdiki attestatsiya o'qituvchilarni ish o'rnini qisqartirish uchun o'ylab topilgan bahona bu bu aslida kerak emas narsa bu ortiqcha narsa ish o'rni e, ko'p o'qituvchi e, kerakdan ortiq ularga pul oylik berish kerak byudjetdan xarajat bo'ladi shuning uchun bu o'ylab topilgan qisqartirish natijasi o'ylab topilgan gap degan fikrlarni men kuzatdim ko'rdim uchratdim endi to'g'ridan to'g'ri bu fikrlarga qo'shilish to'g'ri bo'lmaydi xato bo'ladi bunday emasligini isbotlaydigan dalillar sizlarda bormi marhamat attestatsiya o'qituvchi o'zida o'zini ustida ishlovchi ikkinchi katta muhim omil hisoblanadi birinchisi bu o'zi pedagogikasini sevishi bo'ladigan bo'lsa o'zini fanini o'zini mutaxassisligini o'qituvchilik kasbini sevadigan bo'lsa ikkinchisi bu o'zini ustida ishlovchi ya'niki imtihon tizimi qaysiki attestatsiya ikki ming o'n yetti va ikki ming yigirma ikkinchi yilda attestatsiyada ishtirok etgan o'qituvchilarning natijalari tahlil qilinganda shunaqangi faktorlar a, raqamlar kelganki qaysiki deylik men har besh yilda bir marta majburiy attestatsiyaga kelsam orada attestatsiyaga jalb qilinmasam har besh yilda imtihon topshirsam keling shartli ravishda oltmish ball oladigan bo'lsam hamkasbim har yili o'zini ustida ishlab har yili attestatsiya topshiradigan bo'lsa bularning shartli balli deylik sakson balldan yuqori bo'lganligini biz kuzatganmiz raqamlar shunaqa ma'lumotni bergan bu nima deganiki hamkasbimiz o'zini ustida ishlab har yili attestatsiya topshiryapti deylik ularni moddiy rag'batlantirish yaxshilayapti o'qituvchilik uh, uh, maqomi ya'niki ularning ula, ula, obro'si oshyapti şey lekin attestatsiya har besh yilda bo'lishi deylik e, meni e, balimni oltmish ballga shartli olib kelyapti va bu nima bo'ladiki agar attestatsiya bo'lmasa e, biz qanday islohotlar qilishimizdan qat'iy nazar uning natijasini ko'rmay qolamiz xuddi shunaqa savol bor <laughs> hozir davom ettiramiz kasb o'qituvchi buxorodan nodira shukurova bizning telegram botimizga savol yo'llabdilar kasbim o'qituvchi ammo bir necha yillardan beri tug'ruq ta'tilidaman so'nggi paytlarda malaka toifasi haqida ko'p gapirilyapti malaka toifasini olishdan o'qituvchi manfaatdormi jamiyatga bundan biror bir foyda bormi boya aytgan besh yillik davrdagi tahlillar shuni aytyaptiki biz o'qituvchilarni yoshlar kesimida ham natijasini talqin tadqi qilib ko'rdikda o'rganib ko'rdik natija shuni deyaptiki yigirma besh va o'ttiz yoshli o'qituvchilar qaysiki bakalavrni endi tugatib kelgan o'qituvchilarning natijalari ellik ellik besh yoshli qaysiki yoshi ulug' bo'lgan ustozlarimizning natijalaridan biroz yaxshiroq bo'lganligini kuzatishimiz mumkin lekin tajriba o'tir ho'p mana shu ikkinchi tajriba degan natijani hisoblab ko'rdik qaysiki ellik ellik besh yoshli o'qituvchilarning o'quvchilari natijalari yigirma besh o'ttiz yoshli o'qituvchilarning o'quvchilarining natijalaridan yaxshiroq ekanligini kuzatishimiz mumkin ya'niki bu yerda tajriba o'z o'rnini atyapti va bu yerda vazirlikda olib borgan islohotini e'tirof etishimiz kerakki qaysiki aynan toifa imtihonlariga oldin bilsangiz mutaxassislik fanlaridan bo'lardi hozir esa pedagogik mahorati kabi keyslar orqali o'qituvchilarni bilimini baholashi hozirgi kunda bo'layotgan ijtimoiy tarmoqlarda kuzatayotgan turli xil salbiy illatlar bu bo'lishi mumkin o'qituvchi o'quvchi o'rtasidagi janjallar qandaydir video videolarga olib ularni ijtimoiy tarmoqlarga chiqarib yuborishi bu nimadan dalolatki deylik balkim bir tomon o'qituvchi tomonidan qaraydigan bo'lsak uni metodikasi balkim yetishmayotganligi oladigan bo'lsak endi mana shu attestatsiya imtihon jarayonlarida aynan metodikadan keyslar berilishi bu kabi holatlarni kamayishiga olib keladi yanvar <laughs> fevral oralig'ida <laughs> jami ikki yuz qirq mingdan oshiq to'g'ri aytadigan bo'lsak ikki yuz qirq uch ming besh yuz qirq bir nafar o'qituvchi test topshirish uchun qatnashmoqchiligini bildirgan bo'lsa bundan bor yo'g'i o'n sakkiz foizigina majburiy attestatsiya qolgan barcha o'qituvchilar o'zini ixtiyori bilan test topshirmoqchi ya'ni bundan o'qituvchilar ham manfaatdorki sababi toifasi oshgan sari uni oylik maoshi ham oshib boradi va u hech qachon attestatsiyadan o't olmadi degani o'qituvchi ishdan haydaldi degani emas ko'tarilish bir bosqichdan bo'lgani kabi orqaga qaytish ham bir bosqichdan ya'ni oliy toifali o'qituvchi nol ball oldi degani u endi ikkinchi toifali mutaxassisga aylanib qoldi degani emas u birga tushadi keyin ikkiga keyin mutaxassis toifasiga tushadi ko'tarilish ham xuddi shunday bir bahonadan ko'tarilib oladi bir bosqichma bosqich ko'tariladi tushadi demak ko'rishimiz mumkin bu attestatsiya faqat malaka toifasi birinchi navbatda o'qituvchining o'zi uchun kerak o'zi uchun foydali ular o'zi birinchi navbatda bundan manfaatdor ikki ming yigirmanchi yilda besh butun o'nda sakkiz ming nafar o'qituvchiga ishtirok etganlarning atigi besh butun o'ndan bir foiziga oliy malaka toifasi berilgan ekan a ikki ming yigirma birinchi yilda o'n yarim ming nafarga ya'ni olti butun o'ndan bir foizga ikki ming yigirma ikkinchi yilda o'ttiz uch butun o'ndan to'qqiz ming nafarga ishtirok etganlarning olti butun o'ndan olti foiziga oliy malaka toifasi berilgan bugungi kunda o'zlari e, qiziqish bildirib malaka toifasi uchun topshirishyapti şey dedingiz e, buni meni shaxsan o'zimda bir bo'lgan voqea attestatsiya bo'lar kan tanishing bormi yordam ber degan bir uh, murojaat bo'lgan bir paytlar men o'zim borib shuncha nima ekan test ekan qanaqa ekan kompyuterda ekan man aqlim yetmadi qanaqa qilib aralashib kimnidir aralashtirish imkoniyati borligiga chunki u test bo'lsa u kompyuterda bo'lsa u onlayn bo'lsa kamerasi bo'lsa borib topshirib ko'ravering deganman undan ko'ra borib topshiring nima darrov biz endi o'rganib qolganmizda darrov hali oddiy misol qanaqa ish qilishimizdan qat'iy nazar birinchi tanish qidiramiz xuddi bizni hamma joyda aldashadi xuddi bizni hamma joyda bizga haligi e, risoladagidek munosabat bo'lmaydi degan tushuncha mentalitetimizga singib ketgan buning o'ziga yarasha sabablari bor bu narsaga biz o'zidan o'zi kelib qolmaganmiz bunaqa xulosalarga hayotiy xulosalarga lekin endi bugun bu narsani haligi tanlovlar adolatli bo'ladi adolatsiz tanlov bo'lishi mumkin emas degan tushunchalarni sekin shakllantirishni vaqti yetib keldi nazarimda aynan mana shunaqa islohotlar bilan juda judayam to'g'ri man mana hozir efir orqali barcha o'qituvchilarimizga murojaat qilmoqchi edim agar bizni ham quloqlarimizga chalinib turibdida kimdadir qayerdadir o'sha siz aytgandek yordam beraman deganlar kim agar bu testga yordam beraman deayotgan bo'lsa u albatta firibgar hech kim hech qanasiga yordam berolmaydi sababi biz hali qo'llanilmagan yangi blokchein texnologiyalar hali test tizimida bu texnologiya qo'llanmagandi o'zbekistonda biz birinchi bo'lib mana bu yildan boshlab o'qituvchilarni test tizimini blokcheyn texnologiyalar orqali saqlashni yo'lga qo'yamiz ya'ni bunda o'qituvchini ishlagan vaqti unga sarflagan vaqtigacha hatto to'g'ri noto'g'ri javob berilganligi va uni natijasi to'liq saqlanadi va uni o'zgartirib bo'lmaydi qo'shimcha <laughs> qiladigan bo'lsam mana hozir shaffoflik haqida gap ketyaptida bu yerda tanish bilish korrupsiya degan masala ko'tarilyapti hech kim aytmaydiki ielts imtihoniga tanish bilishing bormi yoki hech yeah. kim shubha bildirmaydiki ies imtihoni ham deylik kompyuterda Ka qog'ozi qanday bo'lishidan qat'iy nazar uni natijalari haqqoniy bo'lishiga jamiyatimiz ishonadi va deylik buni to'g'ri qabul qiladi u chet elni qandida u buni buni deylik shaffoflikni ta'minlashni shaffoflikni deylik e, ikki xil usuli bor e, imtihon jarayonidagi shaffoflik va imtihondan oldingi shaffoflik deb aytadigan bo'lsak hozir mana e, sardor aka hamkasbimiz imtihon jarayonidagi shaffoflikni aytib o'tdilarda bu imtihon oldin imtihondan oldin bo'lgan shaffofliklar ham bor qaysiki uh, siz deylik ieles imtihonini topshirsangiz sizga imtihonda nima savol tushishini siz bilasiz deylik to'rtta ko'nikmangiz baholanadi birdan qirqta savol bo'ladi qaysi mezonlar asosida baholanishini siz aniq bilasizki bu sizga kamroq stress beradi va imtihon jarayonida borib o'zingizni erkin his qilib imtihon topshirib kelasiz hozir vazirlik tomonidan ham aynan shunaqa tizimli ishlar amalga oshirilyaptiki qaysiki imtihonni oldingi shaffoflik bu bo'lishi mumkin testlarning ishonchliligi bu bo'lishi mumkin testlarning haqqoniyligi bu bo'lishi mumkin testlarni test formatini e'lon qilishi bu bo'lishi mumkin shu e'lon qilingan formatlar asosida aprobatsiyadan o'tganligi biz buni deylik imtihondan oldingi shaffoflik deb aytisha olishimiz mumkin rossiya juda to'g'ri aytdilar <laughs> o'qituvchilar ana shunday stressga tushmasligi uchun hozirgi kunda o'sha markazimiz tomonidan ishlab chiqilgan testlardan iborat bo'lgan testning demo versiyasi onlayn tarzda ro'yxatdan o'tgan barcha o'qituvchilar uchun ochib qo'yilgan bemalol kirib o'zlarini bilimlarini sinashlari mumkin mana undan tashqari iroda baxtiyorni aytishlari mumkin biz bular spesifikatsiya ishlab chiqilgan paytda barcha spetsifikatsiya ijtimoiy tarmoqlar orqali vazirlikning rasmiy ommaviy axborot vositalari orqali tarqatilgan hamda darsliklar ro'yxati e'lon qilinib bizni sahifalarimizga joylab qo'yilgan har bir fan bo'yicha adabiyotlar ro'yxati Iı, test spetsifikatsiyasi ya'ni testda qaysi mazmun sohasi olinadi qanday shaklda testlar tushiladi qanday baholanadi unga qancha vaqt ajratiladi bu haqida hamma saytida vazirlik saytida aytib borilgan va shu bilan birga yani hozirda hoziria yetarlii tayyorlanib hmm. albati ko'rish uchun va shu bilan birga hozirda xotirani tekshiradigan xotirani baholaydigan testlardan tashqari bu bilimini ham uni qo'llashini ham mulohaza yuritishiga doir testlar tushadi uh, shu bilan birga uh, bizda hozir shu kompyuterlarda kalkulyator formulalar mendeleyev jadvali hamma narsa berilgan ya'ni o'qituvchi nimanidir xotirasida ushlab qolishni bahona qil olmaydi berilgan bilimdan olgan bilimini qo'llashnigina biz biz so'rayapmiz shuni talab qilyapmiz shu bilan birga pedagogik mahorat bo'yicha keyslar haqiqiy hayotiy keyslar vaziyatlar olingan va bu vaziyatda u o'qituvchining shu vaziyatdan chiqib ketish ko'nikmalari ya'ni pedagogika va psixologiyasi baholanib boriladi endi kimdir aytishi mumkin pedagogik mahorat axir test bilan baholab bo'ladimi deb mana hozir aytib o'tganlaridek biz shunga harakat qilganmiz unga real keslarni olishga lekin ikkinchi yo'li nima har bir o'qituvchini darsini kuzatish bo'lardi ikki yuz ikki ming hozir testga kelishi kutilayotgan o'qituvchi bo'ladigan bo'lsa ikki yuz ikki ming odam uni darsini kuzatishi kerak bo'ladi a biz uni avval ham bor edi bu inson omili bori inson omili bor edi o'zi nega o'zgartirdik avval qanday edi avval ham ikki bosqich edi birinchisi di. direktor ya'ni maktabi unga tavsiya berardi yigirma ball uchun uni pedagogik mahorati psixologiya baholab ikkinchi bosqichda biz sakson ballik uchun test olardik biz so'rov o'tkazdik so'rovnoma tashkil qildik ijtimoiy tarmoq orqali juda ko'plab o'qituvchilar unda qatnashdi ellik mingga yaqin va qatnashgan o'qituvchilarga savol berildi siz ana shu tizimni saqlanib qolishiga nima deysiz kerakmi kerak emasmi sizga direktor shunday ko'p e, murojaatlar keldiki mana shu bizga direktorni boshqarishga yana bir instrumentga aylandi bor bir narsa ishini qilib kel qil, qilmasang man sani tavsiya qilmayman yoki shaxsiy manfaatlar yoki sani man nima deydi anaqa qilmayman tavsiya qilmayman degan ma'nodagi san hali tayyormasan hali sanga bor san yoshsan degan munosabatlarga ki oltirib keltirib chiqargan va o'qituvchilarni biz o'sha so'rovnoma natijalariga ko'ra buni e, faqat o'qituvchini o'zini bilimigina inson omili emas o'zini bilimi bilangina o'tishi kerakligini nazarda tutgan holda pedagog mahoratni ham o'sha imkon doirasida <impleasure> test orqali baholash joriy qilindi lekin albatta bu hozir aytganimdek bu birinchi bosqichda kelajakda baribir ya'ni o'qituvchining o'qituvchining baholanishi o'sha o'quvchilarning natijalariga qarab baholanadi chunki aslida biz o'qituvchini nimani biladi emas bizga uch o'qituvchini qanday qilib o'sha bilganini o'quvchilarga uh, yetkazib beradi keyin yana boshqa narsa ham bor bu yerda hozir uh, bu mavzuni hozir uh, gapirmayapmiz lekin hamma uh, narsa shunday tez o'zgarib ketyaptiki hozirgi dunyoda biz bugun kerak mana shu ko'nikmalar yoki okay, mana shu bilim kerak deb o'ylagan narsamiz besh yildan keyin kerak emas bo'lishi mumkin ya'ni har yili bir nechta kasblar uh, kasblarga ehtiyoj yo'q bo'lyapti sun'iy intellektni rivojlanishi bilan Uh, bu tomoni ham borda lekin hozir uh, xalqaro tajriba shuni ko'rsatyaptiki xalqaro tadqiqotlar ham и xalqaro ekspertlar ham birinchi o'rinda <coughs> bilim emas birinchi o'rinda bolalarga o'qituvchining bolalarga hayotiy uh, bir ko'nikmalarni o'rgatish uh, va umuman social emotional learning deymiz ya'ni ijtimoiy <coughs> emotsional hissiy o'rganish o'rganish va o'rgatish qanchalik o'qituvchilar bolalar bilan kontakt qila oladiki qanchalik mana shu o'qituvchi o'quvchiga o'zini o'ziga ishonishga motivatsiyasiga ichki motivatsiyasiga ta'sir ko'rsata oladi chunki ko'p narsalarni kelajakda o'qituvchi emas mashinalar o'rgatadi hozirni o'ziga ham siz sun'iy intellekt davri yaqinlashyapti juda ko'p kasblar ertaga o'zini ahamiyatini yo'qotadi o'qituvchi deganda balkim o'zim ham endi o'qituvchilar oilasida katta bo'lganim uchun atrofimiz juda e, yam o'qituvchilar ko'p bizni oilamizda sulolamizda o'qituvchi desam meni aldı, meni uning oldiga qo'yadigan doim bitta so'z xayolimga keladi bu fidoyiy fidoyi o'zini kasbini yaxshi ko'radigan o'z ustida doim ishlaydigan o'qituvchilar har qanday rag'batga e'tirozimiz yo'q arziydi bugun ko'pchilikka qiziq maktablarda faoliyat olib borayotgan o'qituvchilarning toifasi qanday bu haqida bizda ma'lumotlar bor demak umumta'lim maktablarida jami besh yuz yigirma besh ming yetti yuz o'ttiz yetti nafar pedagoglar faoliyat yuritmoqda ularning ellik uch ming to'qqiz yuz o'n to'rt nafari oliy bir yuz bir ming yetti yuz ellik bir nafari birinchi bir yuz yigirma olti ming yetti yuz ellik to'qqiz nafari ikkinchi malaka toifali 177.122 nafari mutaxassis lavozimiga ega 66.191 nafari toifasiz ya'ni o'rta maxsus ma'lumotli pedagoglar hisoblanadi ya'ni bu bizga ma'lum bo'lishicha oxirgi 5 yillikda malaka toifalari dinamikasi yuqori suratlarda o'sib boryapti ya'ni o'qituvchilar yuqori malakali o'qituvchilarning soni oshib quyi malakalilarning soni kamayib bormoqda aynan shuning uchun ham intilish raqobat o'zustiga ya'ni test malaka toifasiga topshirishga qiziqish oshayotgan bo'lishi mumkin yana bir muhim yangilik bu yildan boshlab e, ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi faoliyati tugatilgach ikki ming yigirma to'rtinchi yil birinchi yanvardan o'qituvchilarga toifa berish bevosita maktabgacha va maktab, maktab ta'limi vazirligi tomonidan amalga oshiriladigan bo'ldi to'g'rimi Xo'p, demak bugungi kun talablaridan kelib chiqadigan bo'lsak oliy toifali o'qituvchi bo'lish qiyinmi degan savolga javob izlaymiz avvalgi davrga solishtiradigan bo'lsak albatta ancha oson qaysi jihatdanki avval mana 5 yil kutishi kerak edi birinchi toifani olgandan keyin o'qituvchi keyingi yillarda o'sha mana siz bu yuqorida aytib o'tgan sonlar bu keyingi yillardagi o'sha navbatsiz attestatsiyaga jalb qilinish boshlangandan keyingi hosil bo'lgan sonlar avval undan ham kichik edi yana bir yaratilgan qulaylikki o'qituvchilar endi o'zi ixtiyoriy ravishda hech kimga bog'liq bo'lmagan holda o'zlari imtihonga topshirishlari mumkin hujjatni ya'ni o'zlarini shaxsiy kabinetlaridan kirib man shu navbatdan tashqari attestatsiyada qatnashmoqchiman degan arizani topshira olilar avval bu ham respublika miqyosida qilingan maktablar tumanlariga tumanlardan viloyatlarga viloyatdan respublikaga berilgan umumiy sonlar hisoblangan o'rtada man ro'yxatga qo'shmayman san ro'yxatga qo'shilasan degan gaplar bilan hozir esa o'qituvchilarga uh, hujjat topshirish jarayoni va navbatdan tashqari jarayoni uh, vaqt jihatdan ancha yengillashdi qo'shimcha qiladigan bo'lsam mana hozir besh yuz yigirma besh ming nafar o'qituvchi bor dedingiz va adashmayotgan bo'lsam ellik uch ming qanchadir oliy toifali o'qituvchi dedingiz endi buni foizga ko'sak o'n foiz bo'lyaptida yeah. taxminan o'n foiz o'qituvchilarimiz ta'lim tizimidagi oliy toifali o'qituvchi bo'ladi va buni ikki ming o'n yettinchi yilga taqqoslaydigan bo'lsak ikki ming o'n yettinchi yilgacha ikki foiz ham bo'lmaganda oliy toifali o'qituvchilarning umumiy o'qituvchilarga nisbatan ulushi ikki foiz ham bo'lmagan bu degani so'nggi yilda yaratilgan imkoniyatlar ikki foizlik ulushning o'n foizga ya'niki besh barobariga o'sishiga olib kelgan va buni yana qanday sardor aka hamkasbimiz to'g'ri aytib o'tdilar navbatdan tashqari va navbatdan majburiy at bo'lganligi bu o'qituvchilarga ancha yengillik yaratilganligi va yana qo'shimcha qiladigan bo'lsam turli xil imtiyozli yo'llari ham aytaylik o'n uch turdagi hozirgi kunda o'n uch turdagi imtiyozlar mavjudki o'qituvchilarimiz imtihon jarayoniga qatnashmasdan ham to'g'ridan to'g'ri yoki pog'onalarni bir pog'ona oshirishi mumkin yoki bo'lmasa to'g'ridan to'g'ri oliy toifali o'qituvchi bo'lishi mumkin bo'ladi bular bularga qanday deylik imtiyozlar kiradi to'g'rirog'i qanday tanlovlar kiradi bular bo'lishi mumkin xalqaro olimpiadalarda o'quvchilari sovrinli o'rinlarni olgan o'qituvchilar o'quvchilarning o'qituvchilari yoki tuman shahar viloyat respublika miqyosidagi olimpiadalarda sovrinli o'rinlarni olgan o'quvchilarnino'qituvchilari yoki davlat mukofotini olgan o'qituvchilarimiz shu kabi imtiyoz imtiyozlar o'qituvchilarni to'g'ridan to'g'ri pog'onasi oshishiga yoki bo'lmasam to'g'ridan to'g'ri oliy toifa olishiga imkoniyat yaratib bermoqda o'n besh yil mana ishlagan oliy toifali o'qituvchilarimiz hozir toifasi saqlanib qolyapti xuddi shunaqa nafaqaga chiqqan o'qituvchilarimizni ham yana bitta narsa aytib o'tmoqchiman oliy toifali o'qituvchilarimiz mana hozirda bizda yangi baholash tizimi kirib keldi loyiha ishini bajarishda eng faol o'qituvchilarimiz ekan oxirgi tahlillarimiz bo'yicha bilasizmi hozirda bir yil ichida bolalarimiz yaratgan loyiha ishlarini eshitsangiz biz g'ururlanamiz bundan bitta o'quvchilarimiz shunday quti yaratdi sud qutisi uni ichiga turgan qutida uh, kichkina integrator bor uni rangi o'zgarishiga qarab uh, sut yaroqlimi yaroqsizmi o'shani aniqlashingiz mumkin yoki bo'lmasa yana bittasi shunday uy quryapti u uh, uh, eng ko'p vaqt davomida uni ichida yorug'lik saqlanib turishi mumkin bu oltiburchak ekan bizni hayolimizga ham kelmagan o'sha olti burchakli uyda yorug'lik elektr energiyasini eng ko'p iqtisod qilar ekan va yana bitta loyiha ishlaridan bittasi o'quvchilarimiz katta uh, bu uh, o'sha robot pilesos deydi robot lekin u ko'chaniki ko'chanikida robot pilesos uh, tozalaydi o'quvchilar darsda o'tiradi u barglarni tozalaydi va shu bilan birga haligi chirayotgan barglarni issiqligidan yana elektr toki ishlab chiqaradi uzoqmana shunaqa ishlanmalarni işle, o'ylab topgan bolalarning ustozlariga ham attestatsiyada qandaydir imtiyozlar bormi shular hisobga olinadimi uni malakalashga bu tizim endi endi kirib kelyapti xudo xohlasa buni ham menimcha natija bo'ladi agar bo'ladiagar albatta' shu bilan birga mana hozir yana mingta maktab shu baholash tizimiga kirib kelyapti kelajakda biz loyihalar festivali o'tkazib ana shu loyihalar festivaliga tadbirkorlar investorlarni ham taklif etmoqchimiz hozirgina ko'rsatuvimiz botiga shunday fikrlar kelibdi andijonlik dilbar g'ulomova to'qson yarim ball bilan malaka toifasidan o'tgan edim deyaptilar Shahrixon tumanidagi 49 to'qqizinchi ixtisoslashtirilgan umumiy o'rta ta'lim maktabining biologiya fani o'qituvchisiman albatta oson savollar ham qiyin savollar ham mavjud bunga puxta tayyorlanganim bois mana shunda yutuqqa erishdim bu yilgi malaka toifasidan esa imtiyozli o'tdim ya'ni o'sha boya aytganimizdek o'qituvchi hali malakali o'qituvchi bo'lish osonmi yoki qiyinmi degan savolga uh, bevosita ishtirokchilarning o'zlaridan javob oldik bilasizmi biz hozir uh, yana bir omilni boshida ko'rsatuvimiz boshida aytib o'tdikki sharoit biz yillar davomida maktab aholimiz o'sdi odamlarimiz ko'paydi maktab qurish esimizdan chiqib qoldi uh, oliy ta'lim, uh, talim muassasalari kamayib ketdi natijada kadrlar kamayib ketdi umuman o'qituvchi kasbiga bo'lgan qiziqish uh, yo'qola boshladi yoshlarimizda ya'ni ko'proq qiz bolalar o'qituvchi bo'lishi kerak ular haligi e, boshqa ishlar qilishi shart emas o'qituvchi bo'lasan o'qituvchi bo'lasan deb singdirdik natijada o'qituvchilarimiz uç aksariyat ayollardan iborat bo'lib qoldi va o'sha moddiy texnik bazasi e, yetarlicha shakllantirilmadi e, va ota onalar ham o'z navbatida farzandini to'lig'icha borbudi bilan maktabning ixtiyoriga o'qituvchining ixtiyoriga tashlab qo'yishdi işte. bunaqa faktorlar bunaqa omillar judayam ko'p lekin bir narsa meni o'ylantiradi e, biz ibn sinoday imom al buxoriyday al xorazmiy farg'oniy beruniy son sanoqsiz ajdodlarning avlodlarimiz ularni o'qitgan ustozlarda bunaqa sharoitlar bo'lmagan lekin natijalar mana bunaqa bo'lganku demak sharoit qanchalik uh, muhim bu jarayonda sharoit man aytmoqchi emasman o'shanaqa sharoitga qaytarishimiz kerak hammani ya'ni tizimda o'shanaqa sharoiti yo'q bu judayam noto'g'ri bo'ladi lekin sharoit birlamchimi yo malakami albatta malaka birlamchi nimaga chunki bitta doska bitta bo'r bilan ham yangi g'oya yaratish mumkinda bunday olib qarasangiz bizga moddiyat deyishadi ha albatta moddiyat qandaydir kayfiyatga ta'sir qilishi mumkin qo'shimcha imkoniyatlar yaratish mumkin lekin o'qituvchi darsni shunday tashkil etsa o'quvchi dars davomida topdim evrika desa ana shunda biz maqsadga erishamiz bor narsamizni berib yodlatib emas unda shu yangi narsani o'ylab topishga imkoniyat yaratib bersakgina. Bu narsani oddiy qo'lida qog'oz bilan ham qilish mumkin masalan aytsam an shar sharni sirtini yuzi hech kim esda qolmasligi mumkin lekin man bolalarga apelsin berib shu apelsinni radiusiga teng doiralar chizing doirani chizishda endi apelsinni arching pochog'i qani nechta doirani ustiga yetar ekan qaraydiki ta doira qoplanadi bitta doiraning yuzi nima per kvadrat demak shartli sharti shari yuzi 4 per kvadrat mana shunday amaliyot amaliy topshiriqlar orqali bolada o'zi o'ylash ko'nikmasini kognitiv ko'nikmalarini rivojlantirish mumkin qo'shimcha qiladigan bo'lsam moddiyat bu zaruriy shartida lekin yetarli sharti emasda bundan yana boshqa omillar borki hozir e, ustozimiz aytib o'tdilar aytaylik malaka e, ma, malaka shulardan bittasi oxirgi <gay> paytlarda so'zimizni boshida hamkasbimiz aytib o'tdilar maktablardagi o'rinlarni kengayotganligi maktablarda rekonstruksiya qilayotganligimiz maktablarni moddiy texnik bazasini rivojlantirayotganligimiz maktablarga toza ichimlik suvi maktablarga kanalizatsiya maktablarga internet tarmoqlarini tushirayotganligi bu davlat tomonidan amalga oshirilayotgan deylik birlamchi asosiy deylik islohotlardan biri hisoblanadi va men yana shu uh, studiyadan foydalanib gapiring degan ko'rsatuvdan foydalanib aytgan bo'lardimki jamiyatimizda shunday chaqiriq bo'lishi kerakki nafaqat davlat balkim jamiyatimiz ham tadbirkorlarimiz ham boy insonlarimiz ham saxovatpeshon insonlarimiz ham mana shu maktablarga bittagina parta bo'ladimi bittagina bo'ri bo'ladimi mana shunday deylik chaqiriqlarni biz kengaytirishimiz kerakki ta'lim bu nafaqat davlatning zimmasidagi balki ota onaning jamiyatning tadbirkorlarning faol qatlamning ham bo'ynidagi mas'uliyat hisoblanadi uh, moddiy texnik baza avval bo'lmagan bo'lsa ham olimlar chiqqanku degan ma'noda gap avvalo davrlarni solishtirish kerak bo'ladi u paytdagi ilmning miqdori bilan hozirgi egallash mumkin bo'lgan bilimning miqdori va uning turlari turliligini ko'rishimiz kerak bo'ladida albatta hozirgi kunda uh, zamonaviy axborot texnologiyalari asri deyapmiz axborot texnologiyasi bo'lmasa uni deylik o'sha kompyuteri yo'q u qanday o'zlashtiradi kompyuterni doskaga rasmini chizib o'zlashtirib bo'lmaydi uni albatta uni qo'li bilan bosib ko'rish kerak kalyatorni mana shunaqa misolda olib o'tadigan bo'lsak albatta moddiy texnik bazani borligi kerakligi yoki mana iroda baxtiyon aytib o'tganlaridek o'sha apelsin ham resursda o'sha apelsin bo'lmasa ya'ni o'sha laboratoriya o'tkazuvchi jihozlar bo'lmasa ana shuni ham o'zlashtirish qiyin bo'ladi o'shaning uchun bu albatta muhim rasiyjon aytganlardek buni o'zi yetarli emas bu albatta bunga o'qituvchi malakasi unga albatta o'sha sifatli darsliklar undan yuqori turuvchi hujjatlarni hammasini borligi yuqorida man aytib o'tdim bu bir necha jo'mlaklardan hosil bo'ladigan katta hovuz unga hammasidan baravar suv tushib turishi kerak ana shunda ta'lim sifati biz kutgan natijalarni beradi bu yilgi o'qituvchilarni malakalash imtihonlari qachon amalga oshiriladi yuqorida aytib o'tgan o'sha qarorimga muvofiq mana bu yil yanvar iyun oylari attestatsiya o'tkazish davri sifatida belgilangan biz yanvar fevral oylarida o'qituvchilardan arizani qabul qilib oldik hozir mana bir necha bosqichda turli test sinovlarini sinov tariqasida o'tkazdik uni va o'n beshinchi apreldan boshlab joriy yil 15. beshinchi apreldan boshlab ushbu haqiqiy sinovlarimizni boshlaymiz biz o'qituvchilarga uni har biriga alohida yetkazamiz shaxsiy kabinetlar orqali ham o'sha hududiy boshqarmalar orqali ham qaysi fanning kuni qachon bo'lishi kerakligi yetkaziladi bu aprel may oylarida to'liq jarayon davom etadi shu o'rinda o'rni kelganda o'sha o'qituvchilarimizga yana bir bor murojaat qilib o'tmoqchiman o'sha e'lon qilingan darsliklar spetsifikatsiya orqali maxsus tayinlanishlari kerakligi yana bir marta qaytarib o'taman hech qanday bir shaxslarning uchinchi shaxslarning gaplariga ishongan holatda bir umidvor bo'lmasliklari bu yangi qilingan axborot tizimlari test dasturlari hech qanday o'sha tashqi aralashuvga yo'l qo'ymasligi va alohida tayyorgarlik ko'rishlarini so'rab qolgan bo'lardim albatta shunaqa holatlar bo'ldi bir necha yil ilgari e, test imtihonlari ya'ni oliy o'quv yurtiga kirish test imtihonlarida men o'tkazib beraman deb o'sha ma'lum miqdordagi pulni olib bolaning o'zi kuchi bilan o'tib qolgan taqdirda mana men qildim deb pulni o'zlashtirish holatlari xuddi e, bu vaziyatda ham takrorlanishi mumkin shunday ekan bunga ya'ni aldanish kerak emas mutaxassislarimiz soha vakillari ustozlarga pedagoglarga murojaat qilishdi men esa dasturimiz so'ngida aholimizga ota onalarga o'zimizga murojaat qilmoqchiman bilasizmi maktab ham bir masjidday muqaddas dargoh u ham e'tiborga saxovatga xayriyaga muhtoj ya'ni saxovatpeshan insonlar nafaqat mana shunaqa masjid madrasalardan balki maktablardan ham o'quvchilardan ham ustozlardan ham o'zlarining saxovatlarini ayashmasa to'rttagina kitob bilan maktab kutubxonasini boyitishga hissa qo'shishsa bugungi ta'lim islohotlariga ozgina bo'lsa ham o'z ulushlarini qo'shgan bo'lardilar hazrat navoiy bir kuni ko'chada ketayotganlarida bir yosh bolani ko'rib otdan tushib salom salomatlik qilib hurmatini joyiga qo'yib qaytib otga minib ketayotganlarida yonlaridagilar siz bir katta davlatni vazirisiz nimaga yosh bolaga tushib bunaqa iltifot ko'rsatdingiz desa u mani ustozimni bolasi degan ekanlarda ustozga bo'lgan hurmat bu juda ham muhim ya'ni maktabga e'tibordan keyin ustozlarga bo'lgan e'tibor bu bizni xalq sifatida xalq qiladigan millat sifatida rivojlantiradigan bor qiladigan ham yo'q qiladigan holat ham aynan mana shu ustozga -ge bo'lgan e'tiborning qay darajada ekanligida namoyon bo'ladi ta'lim islohotlari bu faqat davlat yoki bunga mas'ul bo'lgan idoralarning ishi emas ta'lim islohotlari ushbu ta'limda unib o'sayotgan har bir o'quvchi ularning ota onasiga taalluqli masala o'qituvchiga ustozga talab qo'yganimizchalik farzandlarimizga ham talab qo'ya oladigan bo'lsak maktabning chaqirig'iga labbay deb javob berishni o'rgansak va albatta ustozlarga bo'lgan e'tiborni mehrni o'z o'rniga qo'yadigan bo'lsak bu millat yuksaladi bu xalq xalq bo'ladi va albatta olib borilayotgan islohotlar kutilayotgan natijasini beradi efirda gapiring tok shousi bo'ldi bizning telegram botimizga o'z fikr va mulohazalaringizni yo'llang buguncha shu xayr